Yoshlar o'rtasida giyohvandlik bilan bog'liq holatlarni oldini olish maqsadida Farg'ona viloyatida ham bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan 2024-yilni 1-fevral kunidan 1-mart kuniga qadar o'tkazilgan tezkor profilaktik tadbirlarga viloyat ichki ishlar boshqarmasining barcha sohaviy xizmat xodimlari jalb qilindi. Tadbir davomida viloyat hududida joylashgan umumta'lim maktablarida, oliy o'quv yurtlarida va boshqa ta'lim muassasalarida hamda tashkilotlarda, mahalla, hokimlik, boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar, shuningdek viloyat narkologiya dispanseri va viloyat OIDSga qarshi kurash markazi xodimlari bilan hamkorlikda keng jamoatchilikka tayangan holda aholi o'rtasida profilaktik tadbirlar olib borildi. Jumladan voyaga yetmaganlar va yoshlarda o'sha giyohvandlik va psixotrop moddalar iste'mol qilishini samarali oldini olish va barvaqt aniqlash maqsadida viloyatdagi mavjud jami 2170 ta o'quv muassasalari va mahallalarda fuqarolar yig'inlarida 24 ming nafardan ziyod voyaga yetmaganlar hamda 21 mingdan ziyod 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar mazkur tadbirlarga jalb qilindi va ularga giyohvandlikni salbiy oqibatlari tushuntirib o'tildi. Qolaversa, targ'ibot va tashviqot tadbirlarida bukletlar, flyerlar tarqatildi, teatrlashgan sahna ko'rinishlari namoyish qilindi, qo'noqlar va zukkolar bellashuvlari, marafon va challenge'lar o'tkazildi. Yoshlar o'rtasida jami 437 marotaba sportning futbol, voleybol, shaxmat va shashka musobaqalari o'tkazib borildi. Ommaviy axborot vositalari orqali esa 200dan ziyod targ'ibot chiqishlari amalga oshirildi. Bundan tashqari, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan ushbu oylik davomida 113ta jinoyat holatlari aniqlanib, 13 kg 611 gram giyohvand moddalarini noqonuniy aylanishiga chek qo'yildi. Shu o'rinda ota-onalarimizdan so'rab qolardik, voyaga yetmagan farzandlarini hamda yosh farzandlarini ta'lim muassasalariga borib kelishlarida ular kimlar bilan aloqaga kirishmoqda, qanday shaxslar bilan munosabat o'rnatyapti, bular haqida so'rab surishtirib, ta'lim tarbiyasiga alohida e'tibor berishlarini so'rab qolamiz. Sababi amaliyotda ko'p uchrayapti. Hozirgi kunda yoshlarimiz tomonidan tarkibida psixotrop moddalar bo'lgan dori vositalarini iste'mol qilish va buni ortidan giyohvand shaxsga aylanib qolish holatlari uchrayapti. Mana shunday holatlar sizni farzandingiz ishtirokida bo'lmasligi uchun farzandingiz tarbiyasiga, uning yurish-turishiga alohida e'tibor qarating. Bugungi kunda giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish huquqni muhofaza qiluvchi organlar oldida turgan eng dolzarb masalalardan biridir. Giyohvandlik vositalari bilan bog'liq jinoyatlarga sabab bo'layotgan omillarni bartaraf etishga, ayniqsa butun dunyoda giyohvandlik vositalarining o'rnini bosib borayotgan psixofaol dori-darmonlar va sintetik moddalarning respublikamiz hududiga kirib kelishi, tarqalishi bilan bog'liq holatlarga chek qo'yish borasida boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar qatori ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan ham qator tadbirlar amalga oshirilyapti. Tezkor tadbirlar natijasida giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bilan shug'ullanuvchi shaxslar qo'lga olinishmoqda va javobgarligi ta'minlanmoqda. Xususan, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan yoshlarga giyohvandlik salbiy illat ekanligini tushunarli tilda tushuntirish uchun o'quv qo'llanmalar ishlab chiqilgan. Bundan tashqari 14ta kafedramiz 14ta hududiy birlikka biriktirilgan va professor o'qituvchilarimiz tomonidan giyohvandlik salbiy illat ekanligi bilan bog'liq targ'ibot, tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. Professor o'qituvchilarimiz bilan bir vaqtni o'zida bugungi kunda 3-chi o'quv kursida ta'lim olayotgan kursantlarimiz ish o'rganish amaliyoti vaqtida ham ularga dastur asosida giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirish kiritilgan dasturlarga. Aynan ushbu dasturlar asosida bugungi kunda 14ta hududiy birlikning barchasida kursantlarimiz Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari tomonidan ta'lim muassasalarida, oliy ta'lim muassasalarida, maktablarda targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda, ya'ni giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha. Bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tomonidan farzandlarimizni, ya'ni yoshlarni ta'limga qiziqtirish maqsadida Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidagi 41 sonli maktab otaliqqa olingan va u yerda ko'plab ma'naviy ma'rifiy tadbirlar amalga oshirilmoqda. Biz bu targ'ibotlar orqali yoshlarda giyohvandlikka qarshi immunitet shakllantiramiz, ya'ni ma'naviyatini o'stirishga, farzandlarimizni, ya'ni yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga xizmat qiladigan umiddamiz. Biz ota-onalardan ham iltimos qilib qolgan bo'lardik, ya'ni ta'limda yoki bo'lmasam farzand tarbiyasida ogohlik bilan ishlar olib borish kerakliklarini iltimos qilgan bo'lardik va hammamiz jamiyatimizni yoki bo'lmasam davlatimizni kelajagi uchun o'z hissamizni shu orqali qo'shamiz degan umiddamiz.